Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Biznesmen akalarimizga mana bunaqa variant chiqdi. 4 xonali kvartira, 1-etaj. Adres Samarqand shahar Vasboy marta joylashgan. Ko'cha usti ko'rsatasiz. Magazin qilaman deydiganlar, mebel magazin nima xohlasa qilishi mumkin. 90 kvadrat atrofida yoki ortiq bo'lishi ham mumkin. Narxi 65 ming dollar. Dagavoru bor. Biz birgalikda obzorni boshlaymiz. Biz Brinket'in xonalari bilan tanishamiz. Mana keyin operator, mana bu birinchi qavatda joylashgan. Pad magazin qilsa ham bo'ladi. Ko'cha usti, Vasmoy marta shuno glavniy darvozasini o'zida joylashgan. Mana bog' ham shularniki. Xolos mana bu kirib yurishda katta mana kuxna joylashgan. Mana uzunasiga kuxna joylashgan i plus mana bu to'g'ridagi glavniy eshigimizda katta zal joylashgan. Zalimiz ham katta. Ko'rib turganingizdek, hamma xonada deraza bor, mana gulxoy yo'q, ko'rib turganingizdek. Mana bu yer bilan biz tanishamiz. I mana bu yerda yana bitta xona joylashgan. Kuxna eshigi ham o'sha yerda bor. Kuxnadan ham kuxna bilan ham kirsa bo'ladi, bu yer bilan ham kirsa bo'ladi. Shuna kelasizda. Chap tarafimizda spalniya joylashgan. Spalniyamizda ham deraza bor. Xullas, mana bu tarafdan ham chiqsa bo'ladi, уже bu podyezd. U tarafdan ham, bu tarafdan ham kirsa bo'ladi. Nimaga ikkita kvartirani bitta qilgan bular. Keng operator, mana bu yerda ham juda katta zal joylashgan. Bu zalimizda ham deraza bor. Patologlar gipsokarton figura qilingan. Joy dahshat, mana biznesmen aka opalar, singillar, mana kimdir biznesga olmoqchi, kimdir yashash uchun olsa ham joy zo'r. Ikkita kvartira bitta qilingan. Keng operator, mana bu yerda yana bitta kuxna. Mana bu yerda ikkinchi kuxnamiz. Bu ham kattagina. Va mana bu yerda sanuzel joylashgan. Mana bu yer pomi sanuzel. Ko'rib turganingizdek, xullas kimga yoqqan bo'lsa so'rashni biz bilan bog'laning, kommentar opsiyasi nomerimiz bor va like tugmasi ham bo'lishini unutmang. Nima savollar bo'lsa, kommentar opsiyasi nomerimiz bo'ladi va o'z fikringizni kommentariyga qoldiring. Rahmat.